Oksidatsiya qilmaydimi? Qilmasa kerak edi, bo'lmasa shuncha yashab yuribdi o'sha yerda. O'shalar makoniga aylanib ketdi. Ezine Gürpünar. Bektaş. haqiqiy Turkiyaning qishlog'i. Toshdan qilingan, o'sha zamonda qilinganda bular. Oyim lekin. Ha. Tarixiy qishloqlar. Haqiqiy tarixiy qishloq. Turkiya. Faqat toshdan ekan uylar. Toshdan. Suv yo'qmi ekan bu yerda? Uch taraf. Yo'q. Sredizemnoga chiqib ketadi. O'rta Yer dengizigami? Ha, katta ancha. Ha, Egey bilan O'rta Yer dengizi. Ega kichkina. Ha. Kichkina. Shuning uchun narga cheti bilan bu qirg'oq ko'rinyapti. Ko'yinevi qishlog'i. Ham zerikarli bo'ladi toza. Doğru bitti. Toza zerikarli betlar. Shaharda yashab o'rgangan Endi bu mana ko'ryapsiz, shaharga necha kilometr yurish kerak? aylanib ketishga lekin zo'r. Ha, aylanib ketishga bo'ladi. Gürpünar. O'rlab o'rgan ekan. Yo'q, bunaqa katta emas. Sigirlar. Senga katta ko'rinayotgandi. Sigir ko'rmaganman. Ha, o'shanga-da, o'shanga. Chiroyli ko'ringan. Ha, salli hayvonlar ko'rsiz chiroyli kitobda ko'rdim. Ana tempoda. Bitta bola beli haydab. Boqyapti. Echki. Echki ekan. Sevimli hayvon. Qanchta uloq qo'yish kerak edi. Echkini shunaqa yaxshi ko'raman. Yo'q, nimasini? Bilmayman. Yoqadi degan. Bolamiz bo'lgan Kichkina echki. Yana ular shunaqangi ana tekis yo'lda meni tog'da yurishadi tushib ketdi. Ha. Qo'yib qolish kerak lekin. To'g'ri. Ha. Nima edi? Dina bor. Chiroyli ekan. Ha. Daraxtlar bunaqa katta emas, lekin chiroyli. Archalarni shish. Turistligimiz bitti shekilli. Men ayni qo'yaman. Hartga bo'shatib bersang bo'lar ekanda. Diyori ham kimlargadir maqtangisi keladi, to'g'rimi? Lekin tunda Katta. Oq tog' bor. Tuzli tog'. o'shaqa endi Pamukkale ketamiz. bo'lishi kerak. Pamukkalaga endi ketasan-da, hali bormadik biz tomonga. Bizni yo'ldan Ha, o'sha biz o'shaqa biz boramiz. yo'limizda hozir. Yo'q, o'shaqa boramiz. İzmir'dan keyin Kapadokiya tomonda u. O'sha Kapadokiyadan keyin Pamukkala, Tuzko'l, nima Tuzko'l qalami shunaqasi ham bor. Tuzko'mi,
ko'lmi? Biz O'zbekistonliklar o'sha yoqqa boradi. Kapadokiya, Antaliya, Pamukkale o'shalarga boradi.